Azizam, men ehtiyot qil. Bechora Shohruh aka, Aziza meni sevadi deb yuribdi. Lekin sen bu masalani kecha gaplashganmiz, hal qilganmiz. Seni mendan Alloh tortib olish mumkin xolos. Endi yigitning oilasini ham, o'zini ham hech kim yomon degani yo'q. Meni ko'chada qolgan qizim yo'q. Hali yoshsan, biz seni o'qitmoqchimiz. Bu qasos, do'stim. Qasos. Yana Azizaga uylanaman deb sovchi ham qo'yibdi. Borgach. Choyga qarang. Oling. Ya? Bo'laymi? Kechasi bilan qayoqda yuribdi? Assalomu alaykum dada, oyi. Va alaykum assalom bolam. Va alaykum assalom. Kecha vaqtli ishdan kelguding. Kechasi bilan qayoqda yurding? Ha? Ha. Tinchlikmi bolam? Ishxonaga chaqirib qolishdi, navbatchi edim. Kechasi. Endi navbatchiligi ham qursin. Keyinroq gaplashaylik dada. Ahvolingni qaragin, g'ijimlangan ro'molga o'xshaysan. Urushmang, ishxonamdan deyapti-ku. Ha, bormayman deyolmaydi-ku. Boraqa bolam, bor. Uxlaganim yo'q, dada. Keyinroq gaplashaylik. Dadasi qo'ying, bola bechirani nimaga qiynaysiz? Bor bolam, uxla. Xo'p, xo'p. Bor da meni ol. Bola bo'lmay ketdi. Ona bo'lib, sana bunda bolani tergamaysanmi? Qayoqda eding, nima qilding deb. Ha, siz men uchun ham tergayapsiz-ku. Oling, ovqat yeying. Assalomu alaykum. Qalaysan, kichkintoy? Voy, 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 voy. Ona jonim o'zimmi? Assalomu alaykum, assalom. Qayoqdan kun chiqdi? Siz ham vaqtlikkina xonadonimizda ko'radigan kun bor ekan-ku, ha? Ha. Ha, men bo'lsam, bittagina do'konda olib, shuncha ko'rinmayapti. Siz o'rningizga o'tirsa, umuman ko'rinmas ekan-da deb gapirib o'tirdim. Endi oyijon bilasiz-u. O'zingiz yaxshimisiz? Qiynalib qolmayapsizmi? Voy. Yuragim yorilib ketmasin. Voy, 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 voy. Bunaqa mehribonchilik qilma, yuragim yorilib ketadi. Ko'rikmaganman bunaqaga. Rostanda oyi. Sizni ham damoladigan vaqtingiz bo'ldi. Biz sizni rosa qiynadik. Ah, qarang-a. Qiynaganlar esizdami? O'ynab ketdi. Mana xudoga shukr. Singling ham katta bo'lib qoldi. Qo'limdan ishim olyapti. Oyi, buniz g'ir dangasay-u. Aka? Hamma bo'lma akangda, aka hazillashyapti. Oyi, xullas, bir joyga borib kelaylik. Qayerga bo'lam? Bir qiznikiga. O'yladim-a o'zim ham nimaga bu chiroyli bo'lib, chiroyli mehr ko'rsatyapti menga deb. Ha, mehribonchilik tagida bunaqa ishlar bor ekan-da. Qoyilman. Kim ekan u qiz, taniymizmi? Oddiy qiz oyi. Faqat tezroq borish kerak. Bu umr savdosi. Umr savdosi shoshilmaydi. O'tkazib qo'yib, yaxshi yomon kunimda, bor yo'g'imda kasal, kasal sog'imda birga bo'lasanmi deb so'rash kerak. Keyin o'shunaqa hayotga chida olasanmi? Shunga ko'zing yetyaptimi? Ha? Oyi. Men o'sha qizga uylanishim kerak. Qancha tez bo'lsa shuncha yaxshi. Tovba, shunaqa yaxshi ko'rasanmi? Ha, oyi. Bilasan, men biron marta ham dadangdan so'ramasdan ish qilgan emasman. Ostona xatlab ko'chaga chiqqan emasman. Dadang kelsinlar, maslahatlashaylik. Bir qarorga kelib, keyin bu masalaga qo'l uramiz.
kızını yaş görsen elbette seninki bo'ladi. U meniki bo'lishi kerak, oyi. Bo'ladi, bo'ladi. Yaş görsen bo'ladi. Bak, kiyimlerini almıştır bir pas dam yaptır, ovqat pişadi hozir. Nima bular? Ko'rmayapsanmi? Kimni atirini hidi bu? Senga nima? Men bilan ishing bo'lmasin. Ha, aytgancha men bo'sh, og'zidan ovqatini oldirib qo'yadigan erkakman-ku. Ha? Men sizni xotiningizman. So'rashga haqqim bor. Hey! Xotin bo'lsang, xotinligingni qil. Meni oilamdan, jigarlarimdan ajratma. Tushundingmi? Tushundingmi? Niyati rostdan jiddiymi? Rost dadasi. Ilohim insof bergani kim bo'lsin? Voy, men bo'lsam qachon uylanishga rozi bo'ladi-yu? Qachon nabira ko'raman deb orzu qilib yurardim. Ko'p ham hozirdan xursand bo'lavermang. Ertaga buningiz uylangandan keyin ko'chadan beri kelmasa. Bir ailenin güldeği kızını uvalıge kalmayımız mı, anası? Oy dadası, yakış ne etkileylik? Belki üylenip, uyuge şaşıp geledigen babkalar. Belki o şey beteğin ağaynlardan vazgeçer. Biz olsa kelini koldan çay içip, ko'rpachalar ustida maza qilib, rohatini ko'rarmiz. Nima dedingiz, dadasi? Bilmadim, onasi. Bilmadim. Unda men ertaga sovchilikka borib, ko'rib kela qolay. Mayli, bora qoling. Firdavsning o'zi qani? Boya Azizni ko'pirtirib, o'g'lim bugun vaqtli keldi deb maqtayotgandingiz. G'aligi do'kondan xabar olib kelmasam bo'lmaydi deb. Tushunarli. Hay, dadasi? Dadasi? Gapimni eshitsangiz-chi, dadasi? Iltimos, menga qarang.
Xormey aka. Qalay ishlar? Charchamayapsizmi? Rahmat. Siz omsan? Siz ham yaxshigina ulfat chiqib qoldingiz-ku. Bugun ham kechagida-ya? Yo'q, uka. O'zi kecha ham uyga bormadim. Keyin men bunaqa narsalarni umuman tushunmayman. Tushunmayman deb kecha hammani qoqib oldingiz-ku. Ha, endi bir omad kelib qoldi-da, uka. Ha, yaxshi. A bo'lmasam omad uchun bir ichmaymizmi? Ha. Omad uchun bo'lsa mayli. A bo'ldi, bo'lmasa mashinaga o'tiring. O'ting. Uyg'ondingizmi? Kimsiz? Men. Qayerdaman? Firdavs qani? Sherigingiz allaqachon ketganlar. Qayerga ketadi? Nega ketadi? Nima oydan tushganmisiz? Bu yerga kelib dam olib ketdi. Hey. Ha. Hisob kitob qilmaysizmi? Hisob? Hmm. Uf. Ma. Alo. Ha. Xorak ketdi. Yaxshi. Cho'chib yubormadingmi ish qilib? O'zi quyon yurak ekan-u. Tagini xollab qo'ydi. Baraka top. Hop. Shunaqa tez-tez yo'qlab turing-da. Bo'pti, aloqaga chiqaman. Bo'pti.
Biz işler nima bo'lyapti? Hozircha yomon emas. Yaxshi. Yomon emas deganing nimasi? Tezlashtir. Bu ishda shoshilish yaramaydi. Doim ishini bahona qiladi. Hozir uni dardi ko'proq pul topib, tezroq Azizaga uylanish. Shuning uchun ham tezlashtir deyapman. Aziza faqat meniki bo'lish kerak. Faqat meniki. Xo'p, tushundim. Lekin bu akasiga o'xshab, unaqa ichkiligi mukasdan ketmagan ekan. Nima qilsang qil, faqat tezlashtir. Xo'p. Ana. Xormaylar. Tinchmisizlar? Yaxshisan. Ha, do'stim. Qala endi. Uylanayapman deb yo'q bo'lib ketding-ku. Endi kunduzi ham chiroq yoqib topib bo'lmayapti seni. Yoki kelin bola halitdan ruxsat bermayaptilarmi? Ha, yo'q, do'stim. Shu ish uy ta'mirlash degandek. Uni buni qo'ylaring. O'zingizlarda nima gap? Ishlar yaxshimi? Ke do'stim. Bugun ish haqida gaplashmaylik. Shunaqa qilaylik, to'ppa-to'g'ri. Ha? Uchalamiz yig'ilibmiz. Bir otamlashmaymizmi? Nima deding? Xo'p. Nima munosabat bilan? I? Firdavs? Hali bunga aytmadingmi? Nimani aytish kerak? Ha, bu og'aynimiz bo'ydoqlik safini tark etyapti-ku. Firdavs, a shunda yangilikdan boshlamaysanmi? Xo'sh, to'qachon? Kelin kim, ha? Shunaqa bo'lib qoldi. Qolgan gaplarni o'tirib gaplashamiz, ketdingmi? Ha, bo'pti, ketdik. O'zing qalaysan? Tinch, yaxshi. Ha, yaxshi. Nima qilamiz endi, dadasi? Shohruh noisi non sindirib ketdi. Shu bilan dadasi kelib, to'y kunini belgilab ketadi dedi. Lekin Fotiha haqida gap ochmadi. Nima ham qilardik? To'y kunini belgilaymiz. Dadasi, oldin Fotiha qilinmaydimi? Onasi. Non sindirib ketdi deyapsan-ku. Endi o'zingiz o'ylang. Bitta o'zi kelib, non sindirib ketish bilan u Fotiha emas-ku. Belgisini berib ketdi. Qon qarindosh degandek, mahalla ko'ylar bor axir. Dadasi, biz juvon uzatmayapmiz-ku. Yaqinlarni chaqirib, kattaroq Fotiha qilmaymizmi? Sizga qolsa, Fotihani ham to'yga aylantirib yuborsanglar. A, yaxshi emasmi? Ortiqcha sarf xarajatsiz. Isrofgarchilik-ku. Endi dadasi, yakkayu yolg'iz qizimiz. Meni ham orzu havaslarim bor. O'lgirdim orzu havaslardan. Sizga nima? Orzu havas kerakmi yo qizingiz baxtimi? Gapingiz to'g'ri, dadasi. Lekin ko'nglim chopmayapti. Shu onasi qizimizni yoqtirmayaptimi deyman-da. Ekodizasiz. A shu ko'ning yira 5 yil oldin bo'lganda qayyorlaysiz? Sizga hasil bo'lsa bo'ldi. Men jiddiy gapiryapman. Qo'ysin-chi. Mana yetib keldik. Bugungi kun uchun rahmat sizga, Firdavs aka. Rosa ham xursand bo'ldim. Bugun juda ham ochilib ketibsan. Sen bundan ham ko'piga loyiqsan. Mana bu gul senga, azizam. Sen bana azizim,
Canım, oy sanamım sen. Rahmat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yana ichdingizmi? Qach. Ichdim. Nima edi? Ichaman. Men erkakman, bildingmi? Erkakman. Endi oyijoningga qo'ng'iroq qil. Ol telefoningni. Anakondaga ayt. Erim erkak bo'lib ichishni boshladi degan. Biz majbur qildik degan. Suyunchi ol. Men nima qildim, Shahboz aka? Nima dedim? Nima ham derdingiz? Ha? Ha, pul topdingiz-da. Ha. Sizga pul kerakmi-da? Ha? Pul kerakmi-da? Mana pul. Mana pul. Ko'ryapsanmi? Mana pul. Erkak bo'lib pul topdim. Ter hammasi. Bitta qoldirmay ter. Bol. Shu Aziza degan balo qayerdan paydo bo'ldi? Hammasiga o'sha hibdor. Ketdi. Ey, Firdavs. Seni rejangga umuman tushunmayapman. O'zi nima qilmoqchisan? Anu Aziza meniki bo'lishi kerak desa, o'zing uni dugonasi bilan yuribsan. Keyin unga uylanmoqchisan. Uni ustiga shohruq qolib, anu akasi bilan o'ralashib yuribsan. Aqling yetmagan ishlarga aralashmagin-da. Men bu yurgan ishlarni qilgan, tushunding? Anu Shahbozni so'rayapsanmi? Ey, hammasi chotki. Biz o'ylagandik. Aka har kuni kayf safoda. Qimorni biriman deb 7-chi osmonda uchib yurdi o'zi ham. Demak, hozircha yaxshi ketyapti. Ha? Ey. Bitta zo'ridan top qo'yganman. O'sha yerga boraylik. Ha? Senga faqat shu narsa bo'lsa, diqqatingni chalg'itma.
Shohruxdanam, Shahbozdanam ko'zingni uzma, tushunding? Ey, sen xotirjam bo'lgin. Hammasi zo'ru. Aytganingni oshiq bilan bajarganman. Sen xavotir olma. Shahbozni chaqirib qo'yganman. Bugun ham maishat. Agar hammasini men aytgandek bajarsang, seni o'zimga ish boshqaruvchi qilib olaman. O? Rostanmi? Og'ayni. Nima qiz bolalarga o'xshab suyukalasan? Undan ko'ra quruqdan ol. Ha? Bir maza qilaylik. O? Bo'ldi. Hozir. O. O'tir mashinaga. Tezlash. Hop. Kal kal, ikkalang bir xilsanlar. Bilasanmi? Sen meni ikkinchi ukam bo'lding. Ey, birortasi g'ing desa boru, kallasini g'iq etib olib tashayman. Ey aka, uyingizga ham kelib qoldik. O'zingiz kirib keta olasizmi ish qilib? O'zim kirib keta olaman. Aka? Uka. Bu nima ahvol? Shohruh? Doniyor? Shoh. Sen bu yerda nima qilyapsan? Haligi men... Sen bu din hali akamni ichkilik o'rgatyapsan. Shohruh! Akam hozirda nega o'ralashib yuribsan? Shohruh! Sen bu din hali akamni yo'ldan urgan. O'zingni bos, Shohruh! Sen meni noto'g'ri tushunding, men... Nima? Bo'ldi. Noto'g'ri tushunding, men akangni ko'rib qoldim ko'chada, tanib qoldim. O'shanga uyingga olib keldim, xolos. Bu meni olib keldi. Ha? Mana bu erkak bu. Erkak. Ana aytdim-u. Menda ayb yo'q. Bo'pti, bo'lmasam aka men keta qolay-a. Mayli, o'rtoq, keyin gaplashamiz. Birgalashib o'tiramiz uyimizda. Aka, men aka, men keta qolay, bo'pti. Men keta qolay, ko'rishamiz. Mayli. Bo'ldi, yuring. Ey qara, mana uni olib qo'ydi. Chaqir uyiga olib kiraylik. Bo'ldi aka, yuring. Ketadi u. Unaqa qilmasin endi. Desa, menga ayt. Bo'ldi aka, bo'ldi. Meni bilasan-a? Aka, bo'ldi, qiling, yuring. Bo'ldi, meni gapimni bo'lma. Hop. O'zimni ukamsan. Agar senga birortasi bir nima desa, mana men borman. Men. Hop, sekinroq aka, hamma qilyapti. Tushundingmi? Sekinroq, hop aka, hop. Senga maslahatim. Uylanma. Ha, uylanma. Ayol ishga ozgina yaxshi gapirsang, miyangda yong'oq chaqadi. Yong'oq. Xo'p, xo'p aka, xo'p bo'ldi. Ko'ylak dedi. Yangi tufli dedi. Keyin tilla dedi. Xo'p deysan. Oxiri nima bo'ladi? Ablah. Bilasanmi? Bilmaysan. Yaqinlaringdan ajratadi. Hay bolam. Akani singildan, singilni akadan ajratadi. Yaqinlaringdan ajratadi deyapman. Hop, ajratadi yaqinlaringdan. Voy, bu nima ahvol? Voy, ichib oldingmi bolam? Oyi, oyi jonim meni. Ovozingni o'chir, o'chir. Oyda meni ko'ryapsizmi? Ha? Lapashang o'g'lingizni ko'ryapsizmi? Latta o'g'lingizni ko'ryapsizmi? Jon bolam, bo'ldi bolam. Aka, bo'ldi. Aka, nimalar deb aljirayapsan? Ha? Oyi, gapir. Qo'shnilarni oldida sharmanda qilasan-ku. Ha, ertangdan to'y bo'ladigan xonadon bo'lsa. Kap-katta bo'lganingda ahvoling shumi, a? Nega tushunmayapsizlar? Axir bolang bor. Dada, dadasi qo'ying. Dada, aka, kelaya. Bo'ldi, hay kelin. Kelaya. Nazokat. Bo'ldi, aka. Yo'q, kirmayman, ichiga. Aka, bo'ldi, kelin. Yetar, yuring. Yuring, kelaya. Olib ketdik, yuring. Bo'ldi, aka. Qayerga olib ketyapsan meni? Bo'ldi, aka. Dadam bilan gaplashib olish kerak. Kerakmas. Yuring, yuring. Bo'ldi, aka. Yuring. Hozir gaplashaman. Ichkariga yotqizing.
Ay, opkırıp getin, yot kızı. Opkırın! Babacığım. Hayvan. Yaramaz ablak. Dede, iltimas koyun. Ertaga gaplashaylik. Hozir akam nima deyotganini o'zi tushunmayapti. Ertaga o'ziga kelganda gaplashamiz. Bo'lamas, balo o'stirgan ekanman. O'zingiz bosing. O'ziga kelsin, ertaga gaplashamiz. Bor xonangga kirib damini ol. Yuring dadasi. O'zingiz bosing, siqilmang. Qon bosimingiz oshib ketadi. Nursun seni Firdavs. Tinchgina sotuvchi bo'lib yursam bo'lmasmidi? Sal qoldi-ya qo'lga tushishimga. Alo. Hey Firdavs. Ey, bu zarur, Firdavs. Qo'lga tushishimizga ozgina qoldi. Eshityapsanmi? Sal qolsa bo'g'zimdan olardi, nomard. Nimalar deyapsan? Tushuntiribroq gapir. Nima bo'ldi? Kim bo'g'zingdan oldi? Shohruh, kim bo'lardi? Shohruh bo'g'zimdan olib po'psa qildi menga. Ahmoq. Bir boshdan gapir. O'pkayni bosib gapir. Xullas, ana Shahboz o'lgide. Qoldi. Uni uyga olib ketayotganimda Shohruhga duch kelib qoldik. Senmiding hali akamga ichirayotgan deb yoqamdan oldi. Zo'rg'a qochib qutulib qoldim. Men seni ahmoq desam, uchiga chiqqan donka ekansan-u. Men senga akasini ichkilikka o'rgat, qimorga o'rgat degan edim. Uyga yetaklab borib hammaga o'zingni sot deganmidim, o'xsan? O'zing aytding-ku uni ko'zdan qochirma deb. Joyga ketavermaydimi? Uni xushyorligidan ko'zdan qochirma degan edim. Agar rejam chippakka chiqadigan bo'lsa, Azizadan oldin seni xor qilaman, tushundingmi? Alo. Marras. O'rgildim sendagi boyvachadan. O'zi endigina bitta do'koni bor-u. U o'zini xuddi bozorni xo'jayini deb tutadi bu. Hali shoshmay tur. Senga ham navbat keladi. Oldin foydalanib oling. Tunke. Latta. Tinchlikmi, Firdavs aka? Hammasi joyida. Ketdim. Ma. Oy. Sen bilan jiddiy gaplashib olishimiz kerak. O'sha kuni rostdan hazillashganmi deylar Firdavs aka bilan? Aziz, qo'y senchi. Hali ham shuni eslab yuribsanmi? Hazillashgandik. Oy. Men seni eng yaqin do'stim deb bilaman. Men senga hech qachon yomonlik tilamayman. Haligi oy Firdavs akani sevasanmi o'zi? Unga ishonasan-a? Seni baxtli qilishiga ko'zing yetadimi?
Nima demoqchisan bu gaping bilan? O'zingcha o'zing. Ishonasanmi Shohruh akanga? Oy. Meni noto'g'ri tushunyapsan. Meni tushun. Men shunchaki Firdavs akani ko'zida samimiylikni ko'rmadim. Shuni senga aytmoqchiman xolos. Balkim sen ko'rmagandirsan. Balkim senga nisbatan samimiy bo'lmagandir. Lekin menga nisbatan samimiylar Firdavs akam. Oy, gaplaring to'g'ri, lekin nima lekin? Sen doim meni o'zingni soyangda qolib ketishimga o'rganib qolgansan. Hamma yigitlar seni sevib qolishiga o'rganib ketgansan-da? Maktabda ham, institutda ham doim sen birinchi bo'lgansan. Endi esa men birinchi bo'lganimni ko'ra olmayapsanmi? Bu hayot o'yinida, Aziz, men birinchi bo'ldim. Sen ertaga Shohruh akangni maosh oladigan kunini kutib yashaysan. Men esa Firdavs akamni pullarini sanab adog'iga yetmay o'tirgan bo'laman. Oy, hamma narsani pul bilan o'lchaman. Bilasan, men Shohruh akamdan boshqasini o'ylamayman. Oy, bu hayotda hamma narsani pul hal qilavermaydi, shuni bilib qo'y. To'g'ri. Pul hal qilmaydi. Lekin pul hal qilmasligini bilish uchun ham puling bo'lishi kerak. Oy! Endi amaka. Salomat bo'l. Ovqat pishyaptimi? Ey, qachon ketishadi o'z bularing? Nima qilyapti bular? Namuncha uyimni boshiga ko'tarmasa. Hamma yoni alg'ov-dalg'ov qilib yuborishdi-yu. Meni kelinim bormidi yo qizim bormidi? Bularni ketdan tozalaydigan. O'zi senga xob degan men ahmoq. Ey. Pulingizni olganingizdan keyin indamasdan ishingizni qilsangiz-chi? Agar rejamiz ish bersa, pulingizni ortig'i bilan olasiz. Endi bolam qo'rqayapman-da. Ish qilib melisa kelmaydimi? Ey. Qiziqmisiz, amaka? Biz nima mafiyami deyik, yo terrorchimi deyik? Melisa kelib bosib olib ketsa. Ey. Xo'p, nima deb o'ylashim mumkin? Ham men kart o'ynab, ichib o'tiribsan. Amaka, biz shunchaki maishat qilgani kelganmiz. Undan keyin bu yerda o'tirganlarcha sizga katta qumorvoz emas. Shunchaki onda-sonda o'ynab turadi. Shu. Ey. Men sizga aytsam-chi, bu yerda spektakl ketyapti, haligi Firdavs boyvachani ssenariysi bo'yicha, tushundingiz? Umuman tushunganim yo'q. Bor. Tezlashtir, ketsin. Xo'p, xo'p, bor, bor, bor. Ovqatni tezlashtiring. Xo'p, qorong'i ochib ketdi. Qarmoqqa katta xurrak ilish kerak. O'sir. Men uni muhabbatiga albatta erishaman. Bitta bo'lsa ber. Boshqalarni sevgisini deb jabr ko'rmaslik uchun ichamiz. Nega kelmaydi? Sizning xabaringiz bormi onasi? Kelmasdan qatiyan borardilaring. Yo'qol.
yaşamoqchi bo'lsang, tilingni tiyib yurgin, tushundingmi? Tekshiruvchilar keluvdi. Yolg'on gapirma, bola. Menki yolg'on gapirma.